Xullas, men bozorchilikka qarab shu yerda o'tirasan, qimirlamay. Tushundingmi? Men borib go'sht olib kelaman. Dada, qo'rqaman-ku. Qo'rqma, shu yoqqa qarab tur, hozir kelaman. Tushundingmi? Dadam nega kelmayapti? Nahot meni tashlab ketdi? Nega tashlab ketdi? Qurbaqaga noz chektirganim uchunmi? Yo'q, yo'q. Dadamni o'g'irlab ketgan. Men qutqarishim kerak. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadangni ko'rinishi qanaqa o'zi? Amaki, amaki, dadam ko'rmadi. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadang kimga o'xshaydi? Ana shu odamga o'xshaydi. E,